Tashlaylar. Nima qilyapsiz, o'g'lim? Tushib ketadi hozir mashina, to'xta. Baxtimga raqsga solyapti boshni. Voy, tushib ketadi hozir, tez to'xtating, o'g'lim, to'xtating. To'xtatinglarchi. Nima unaqa qilyapsiz, o'g'lim? Ezizdami dada? Bitta mashina olib to'y qilamiz deganlik. Sunnat to'ymi? Yo'q. Ha, shunga achchiq qilyapti bizni. Yolg'on gapirishni bas qiling dada. Bu odatingizni tashlang. O'g'lim, bo'lar ish bo'ldi. Narsalarni yig'ishtiring, sizni tashlab kelaman. Qayerga? Детдомga. Eshigini tayda itday haydashdi. Nega meni o'limga qiz bermaydigan? Buni nima farqi bor? 95larga qiz berishmaydigan qadiri. Una demay o'lim. Onasi o'tmaganidan topamiz. Dada sopgani ham bo'laveradi, dada, qiz yo'q. 95larda ko'rsada tikoni yo'q. Qalbi haliyam tirik. Hamma balo menda. Ertaroq uylanganimda siz ham ertaroq tug'ilarmidingiz? Siz ikkinchi uylanishingiz menga nima aloqasi bor? Bizni ham 30 ga kirganda uylantirganda ig'vo qilormedi. Oho, dadalarda rahm shafqat вообще tugabdi. Tinchlikmi, Gulya xola? Да, tinchlik. У тебя детки дупер, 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 дупер. Можно я тоже хочу жить? Ana ko'rdingizmi, o'g'lim? To'polon qilmang. Endi to'polon qilmanglar, xo'pmi? Ana Gulya xolanglar ishtonini bayroq qilib mana yugurib chiqadi. Кто кричит, kim baqiryapti? Ukam bilmay baqirib qo'yibdi, Gulya xola. Я жалую. Участковой chaqiraman. Иди ты, пошел ты, а? Скотина, men senlar bilan gaplashaman. Ko'rasan. Yuraydi ham tushirdi. Ko'targizaman shekilli. Фу, что воняет? Gulya xola, ona nazardan qolyapsizmi? Shuning uchun ham bolalaringiz sizni tashlab ketgan. O'zingiz yolg'iz yashaysiz. Sen to'g'ri gapiryapsan. Meni hech kimga keragim yo'q. Ma, ukangga. Bu hali trenddagi pipi to'pabesini bajarib qo'ysa ham hidi chiqmaydigan, toza paxtadan tayyorlanadigan. Gulya xola, rahmat. Oy, sevsa bo'ladi. Gulya xola, sizga nima bo'ldi? Bechara Gulya xola, rahmatli, yaxshi ayol edi ekan. Сволочь! Я не умерла.